السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqiqiy mo'minning belgisini bayon etib, bir marta shunday dedilar: haqiqiy mo'min o'ziga yoqqan narsani birodariga ham ravo ko'radi. Bu nihoyatda yetakchi tamoyil bo'lib, dunyoning har bir miqyosida uyidan tortib xalqaro aloqalargacha mehru muhabbat va sulhuga asoslanadi. Talash tortishlarga barham berib, qalblarda muloyimlikni paydo qiladi. Bir-birining haq huquqlarini ado qilishga e'tiborni qaratadi. Men bir necha marta o'zgalar oldida bu tamoyilni bayon qildim. Ular qattiq ta'sirlanishadi. Biroq bizning maqsadimiz yaxshi yoki chiroyli gaplarni gapirib odamlarga ta'sir o'tkazish emas. Aksincha, o'z amalimiz orqali bu tamoyil va har bir islomiy ahkomning go'zalligini isbotlashdir. Begonalar bizga mayli, bu juda ham go'zal narsa. Biroq aytinglarchi, sizlardan qancha kishi bunga amal qilib vaqti kelganda xudbinlik qilmaydilar deb savol berishlari mumkin. Biron bir gap yoki so'zning go'zalligi so'zni aytuvchi ham unga amal qilayotgandagina namoyon bo'ladi. Odamlarga bizning so'z va amalimizning bir xil bo'lganligida farqli tomon ko'rinadi. Odamlar faqat quruq so'zga e'tibor bermay, aksincha amallarimizni ham kuzatishadi. Men Germaniyadagi ish safarim mobaynida menimcha oxirgi o'qigan juma xutbasida shuni zikr qilgan edimki, masjidning ochilish tadbiri paytida Germaniyaning bir mintaqasidagi hokim sizlar ayollarga qo'l berib salomlashmay noto'g'ri muomala qilasizlar deb e'tiroz bildirgan edi. Men unga biroz batafsil javob berganimda bir kishi undan keyin o'z ta'ssurotlarida shunday dedi: bu to'g'ri gap, har bir kishi erkin. Holbuki agarda mamlakat yoki xalq undan zarar ham ko'rmasa, uning din yoki an'analari unga buyurgan ahkomlarga amal qilish uning haqqidir. U kishi yana davom etib shunday deydi: bu fikrni sizlarning xalifangiz bildirgan. Biroq Ahmadiy yigitlarning bunga amal qilishi yoki qilmasligi
yoki ularning ko'pchiligi bunga amal qilishini yoki qilmasligini ko'rganimizdagina uning haqiqati ma'lum bo'ladi. Demak, dinga tegishli biron bir ahkom yoki oliy axloq to'g'risida gapirganimizda begonalar bizning amallarimiz qanaqa ekanligini kuzatishadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mo'minning a'lo axloqlar ustiga qoyim bo'lishi uchun marhamat qilgan tamoyilni hech kim inkor eta olmaydi. Ya'ni sizlarning haqiqiy mo'min ekanligingiz sizlarning axloqlaringiz a'lo bo'lganda va bir-biringizga nisbatan hissiyot va tuyg'ularning me'yorlari yuqori bo'lgandagina bilinadi. Bu me'yorlar o'zingga yoqqan narsani boshqasi uchun ham yoqtirishdir. Shuningdek, o'z haq-huquqlaringizni olish uchun adolat deb baqirish va boshqalarning haq-huquqlarini ado etish vaqtida salbiy muomala qilish hech joiz emas. Demak, biz o'z haq-huquqlarimizni olish uchun tengsizlangan edik, boshqalarning haq-huquqlarini berish uchun ham o'sha me'yorlarni qoyim qilishimiz lozim. Biz xatolikka yo'l qo'yib, bizning xatomiz kechirilishini biz so'roqqa tutilmaslik va jazolanmaslikni xohlaymiz. Biroq biror boshqasi xatolikka yo'l qo'yganda va xatoligi asorati bizga ham yetganda, agar u kishi xatolikni odat qilib olmagan bo'lsa va xatolikni qayta takrorlamaydigan bo'lsa, unda biz ham uni kechirishimiz lozim. Agar biror bir xatoligi natijasida jamoat yoki jamiyat manfaatiga zarar yetsa, unda bu xatolik shaxsiy hisoblanmaydi. Unda uning jinoiy ishi ommaga taalluqli jinoiy ish hisoblanadi. So'ngra shunday kishilar haqida idoralar qaror qabul qilishadi. Biron bir kishi emas. Nima bo'lsa ham men jamiyatdagi kundalik muammolar haqida gapirmoqdaman. Biz o'zimizga haq-huquq deb bilgan narsani boshqasiga ham beramizmi yoki yo'qmi? Yoki berish haqida o'ylaymizmi yoki yo'qmi? Bu masala bo'yicha eng asosiy bosqich uy, do'st birodarlari, aka-ukalari va boshqa qarindoshlar hisoblanadi. Kichik miqyosda yoki tor doirada o'y fikr shunday bo'lsa, shundagina jamiyatda keng ko'lamda bu o'y fikr tarqaladi. Xudbinliklar yo'qoladi. Haq-huquqlarni berish haqidagi gaplar ko'proq bo'ladi. Kechirimli bo'lish tendensiyalari oshadi. Jazolash yoki jazolantirish tendensiyasi azayadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda zohiriy haq-huquqlar hamda ehtiyojlarni inobatga olish bilan birgalikda kechirimli bo'lishga ham e'tiborlarni qaratgan. Alloh taolo shunday marhamat qiladi. Allazina yunfiquna fis-sarra'i vaz-zarra'i wal-kaziminal ghayza wal-'afina 'anil nas vallahu yuhibbul muhsinin. Ya'ni to'qlikda ham, tanglikda ham sarf qiladigan zotlar uchun va ular g'azabni ichiga yutadigan hamda odamlarni afv etadiganlardir. Va Alloh ezgu ishlar qilguvchilarni sevadi. Demak, bu oyatda Alloh taolo birinchidan muhtojlarning haq-huquqlarini ado etish uchun sarflashga e'tiborimizni qaratgan. Boshqalarga yordam beradigan
ularga foyda yetkazadigan yaxshiliklar ustiga qoyim bo'lgan hamda taqvo yo'lidan yurgan kishigina ezgu ishlar qilguvchidir. Demak, solih amallar qilguvchi va Alloh taolo uchun deb boshqalarga foyda yetkazguvchi va taqvo yo'lidan yurguvchi kishi shubhasiz Alloh taolo bandalarining haq-huquqlarini ado etishda samimiy bo'ladi. U yashirincha va oshkora Alloh taolaning roziligi uchun sarf qiladi. Insonda bu holat paydo bo'lganda u xudbinliklarni ko'rsatmaydi. O'z birodari uchun yomonlikni xohlamaydi. Shunday kishilar ruhaniyatda ham rivojlanishadi. So'ngra shunday kishilar Alloh taolo sevadigan kishilar safiga qo'shilib ketishadi. Yana Alloh taolo shunday deb marhamat qiladi. Ezgu ishlar qilguvchilarning yana bir belgisi shuki, ular o'z hissiyotlarini boshqara oladilar. Ular nafaqat tabiiy ravishda chiqqan o'z jahlini bosadilar, balki o'z hissiyotlarini shunday ham boshqaradilar va imtihon qiladilarki, jahlini bosib boshqalarni kechirish holati ham paydo bo'ladi. Har qanday jahl va o'ch olish his tuyg'ularini yurakdan chiqarib tashlash bu arzimagan narsa emas. Bu juda katta narsadir. Jahli ham chiqmay, o'ch olish his tuyg'ulari yurakdan chiqib ketishi, aksincha shunday his tuyg'ularning nafaqat chiqib ketishi, balki xatolik qiluvchi kishiga muruvvat ko'rsatish juda katta narsadir. Biroq Alloh taolo mo'minda bu xislatlarning paydo bo'lishini xohlaydi. Rivoyatlarda Hazrat Hasan roziyallohu taala anhuning bir voqeasi uchraydi. Uning bir quli xato qildi. U kishi juda ham achchiqlanib, uni jazolamoqchi bo'ldi. Shunda quli bu oyatning val kaziminal g'ayz, ya'ni ular o'z g'azabini ichiga yutadiganlar degan qismini o'qib berdi. Buni eshitib Hazrat Hasan roziyallohu anhu jazolash uchun ko'targan qo'lini pastga tushirib oldi. Shunda qulida yana jur'at paydo bo'lib, val afin, ya'ni ular odamlarni kechirguvchi bo'ladilar deb o'qib berdi. Shunda Hasan roziyallohu taala anhu Alloh taolaning farmoniga binoan men sizni kechirdim dedi. Shunda quli yana jur'atlanib, vallohu yuhibbul muhsinin, ya'ni Alloh taolo ezgu ishlar qilguvchilarni sevadi deb o'qib berdi. Shunda Hazrat Hasan roziyallohu taala anhu quliga men sizni ozod etdim, istagan joyingizga ketib qoling deb aytdilar. Demak, Alloh taolaning sevgisiga xohish va istagi bor kishilarning va uning taqvosini ixtiyor qiluvchilarning xulq atvorlari shunaqa bo'ladi. Ular faqat xato qilguvchining xatosini kechirmay, unga muruvvat ham ko'rsatadilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu haqda bir joyda shunday deydilar: esda tutinglar, qattiq qo'llik qiluvchi hamda g'azablanuvchi kishining tilidan ma'rifat va hikmat so'zlari hech ham chiqa olmaydi. O ro'parasida bo'lgan kishi oldida tezda g'azablanib, o'zini bosa olmaydigan qalb hikmat so'zlaridan mahrum qilinadi. Iflos og'iz va jilosiz kishining lablari latif so'zlar chashmasidan xoli va mahrum qoldiriladi.
so'kinib orqa oldiga qaramay gapiradigan kishi teran hikmat so'zlaridan, ya'ni Alloh taolaga yoqimli so'zlardan mahrum qilinadi. Yana Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday dedilar: g'azab hamda hikmat ikkalasi bir joyda jamlana olmaydi. G'azablanuvchi kishining aqli ishlamaydi hamda fahm farosati yetishmaydi. Unga hech bir maydonda hech ham g'alaba va yordam berilmaydi. G'azab yarim jinnilikdir. U alangalanganda to'liqlayin jinnilikka aylanishi mumkin. U zot alayhissalom yana deydilar: esda tutinglar, aql hamda jo'shqinlik o'rtasida xavfli dushmanlik bor. Aqlli kishida sababsiz g'azabning jo'shqinligi paydo bo'lmaydi. U zot alayhissalom shunday deydilar: g'azab va jo'shqinlik paytida aql ishlamay qoladi. Biroq sabr va muloyimlik ko'rsatgan kishiga bir nur ato etiladi. Bu nur orqali uning aql va o'y fikr kuchlarida bir yangi yorug'lik paydo bo'ladi. So'ngra nurdan nur paydo bo'ladi. G'azab va jo'shqinlik holatida esa qalb hamda ongni qorong'ulik bosib oladi. Shu sabab qorong'ulikdan qorong'ulik paydo bo'ladi. Demak, islom ta'limoti hikmat bilan to'la ta'limotdir. Biror bir kishining xatoligi natijasida uni jazolash haqida qaror chiqarganda ham g'azablanib emas, o'ylanib turib qaror chiqarish lozim. Ba'zi joylarda qattiq qo'llik qilishga to'g'ri keladi. Ammo g'azablanib qattiq qo'llik qilish joiz emas. Islomda jazolar tasavvuri bor. Biroq u uchun qonun qoidalar mavjud. G'azablanib jazolash hikmat hamda adolatdan uzoqlashtiradi. Shuning uchun u zot alayhissalom: agar sizlar g'azablanib jazolasangizlar, bu narsa qalbining qattiqligiga aylanadi va qalblar qattiqlashganda ma'rifat va hikmat gaplari og'izdan chiqmay, inson aqli ishlamay qoladi deb marhamat qildilar. Shuning uchun Alloh taolo g'azabni bosinglar deb buyurgan, ya'ni miyani sokinlashtirgandan so'ng jazolash yoki jazolamaslik qarorini chiqaringlar. Bu qarorni haqqi bor kishigina qabul qila oladi. Istagan kishi bunga qaror qila olmaydi. Jahlni bosib olish uchun sabr moddasi bo'lishi lozim. Demak, sabr me'yorlarini oshirish kerak. U zot alayhissalom shunday dedilar: sabr qiluvchilarning aql va o'y fikr kuchlariga yorug'lik ato etiladi. Ularga yorug'lik ato etilib, o'y fikrlari puxta bo'ladi. Alloh taolo tomonidan ham ularga rahnumolik ato etiladi. Bir mo'min kishi aqlni ishlatib qiladigan qarorida mayli u yoqimsiz narsa to'g'risida bo'lsa ham unda shoshqaloqlik bo'lmaydi. Aksincha, u o'ylanib sabr hamda uning ijobiy va salbiy tomonlarini e'tiborga olib, teran kuzatib qaror chiqaradi. Bu narsa ham oydinlashsinki, har bir kishida jazolash ixtiyori yo'qdir. Ya'ni men o'yladim, mening aqlim jazolash qarorini qabul qildi deb aytmasin. Bu davrda jazolash tegishli idoralarning ishidir. Inson o'ziga nisbatan bo'lgan xatolikni shubhasiz kechira oladi. Biroq jazolash uchun baribir qonun hamda tegishli idoraning yordami lozim.
agar shu narsani biz doimo ko'z oldimizda tutsak, mayda chuyda narsalar sababli bo'ladigan talash janjallar yuz bermaydi. Bir-birini mahkamalarga tortib zoya bo'layotgan vaqt va pul zoya bo'lmaydi. Agar biron bir mahkama aybdor kishini kechirib yuborsa, unda ikkinchi guruhning buni nima uchun kechirdi yoki nima uchun kamroq jazoladi deb qahru g'azabi yanada alangalanadi va ular ishni yuqoriroq mahkamaga olib borishadi. Holbuki bu masalalar uncha nozik ham bo'lmaydi. Darul qazoga ham shunaqa masalalar keladi va ba'zi ahmadiylar biz darul qazodan emas, mahkamadan qaror chiqartiramiz deyishadi. Holbuki bu narsalar mahkamalarga tortishga arzimaydi. Shu sababdan ular o'zlariga nisbatan ziyon ham kiritayotgan bo'ladilar. Alloh taolo bizga g'azabni yutishdan keyin kechirib qo'yish to'g'risida aytgan. Buni kechirib qo'yaveringlar deb hikmatsiz aytgan emas. Aksincha kechirish va jazolash hikmatini bildirib turib qaror chiqarishga buyurgan. Alloh taolo shunday deydi: va jazoa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa va aslaha fa ajruhu 'alalloh innahu la yuhibbuz zolimin. Va yomonlik jazosi qilinadigan yomonlikka teng bo'ladi. Bas kimki kechirib yuborsa va isloh qilguvchi bo'lsa, uning mukofoti Allohning huzuridadir. Albatta u zulm qilguvchilarni yoqtirmaydi. Demak, haqiqiy maqsad jinoyatchiga uning jinoyatini his qildirishdir. O'ch olish, mahkamalarga tortib, o'z mablag'ini ham va boshqalarning mablag'ini ham zoya qilish, o'z vaqtini va boshqalarning vaqtini ham zoya qildirish. Agar masala jamoat ishxonalarida bo'lsa, ular to'g'risida badgumonlik qilish maqsad emas. Agar kechirish natijasida isloh bo'lsa, unda kechirish yaxshiroqdir. Agar isloh uchun jazolash kerak bo'lsa va hikmat ham buni taqozo etsa, unda jazolash shart. Unda albatta masalani tegishli idoralarga olib borish kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu buyruqning hikmati to'g'risida bir necha joylarda yozib o'tganlar. Tariqul Qulub kitoblarida shunday deydilar: adolat qonuni bo'yicha yomonlikning jazosi xuddi o'ziga o'xshash yomonlikdir. Agar biror bir kishi o'zining gunohkorini kechirib qo'ysa, ammo shart shuki, kechirim natijasida jinoyatchi isloh qilsa, kechirim natijasida esa u ojlanmasligi hamda sarkash bo'lib ketmasligi lozim. Shunda u kishi Alloh taoladan ajr topadi. Ya'ni kechirguvchi Alloh taolo tomonidan ajr oladi. U zot alayhissalom yana Barohini Ahmadiyada shunday deydilar: adolat taqozosi shuki, yomonlik natijasida yomonlik qilgan kishi u qilgan yomonlikcha yomonlik qilinishiga sazovor. Biroq kimki kechirib isloh qilsa, ya'ni kechirish natijasida qandaydir yomonlik foyda bo'lmasa, shunda u kishining ajri Alloh taoladadir. Ya'ni kechirim agar isloh uchun bo'lsa va uning natijasida qandaydir yomonlik paydo bo'lmasa, unda shunday kechirim yaxshi narsadir. U holda Alloh taolo kechirguvchi kishining ajr mukofoti Alloh taoladadir deb xohlagancha unga ato etadi. Demak, afv etish va kechirib qo'yish jinoyatchi kelajakda bunday ishni takrorlamasligi ko'ringandagina amalga oshadi. Ba'zi doimiy jinoyatchilar bo'ladi. Ular har safar jinoyatni sodir etib kechirim so'rashadi. Shunday kishilarni jazolash shart.
jazo ham shunday bo'lishi kerakki, u orqali ham qandaydir isloh bo'lsin. Yana bir joyda Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: yomonlikning jazosi qilingan yomonlikchadir. Biroq kimki afv etsa, gunohini kechirib qo'ysa, kechirim natijasida qandaydir isloh paydo bo'lib, yomonlik paydo bo'lmasa, unda Alloh taolo undan rozi bo'ladi va unga uning badalini beradi. Demak, Qur'oni Karim bo'yicha har bir joyda o'ch olish mahmuddir, ya'ni o'ch olish shart emas va har bir joyda u maqtovga loyiq emas. Shuningdek, har bir joyda afv etish va kechirib qo'yish ham maqtovga loyiq emas. Aksincha, mohiyatini ko'rish lozim. Ya'ni bu narsani ko'rish kerakki, moqiy qanaqa, foyda jazolashdami yoki kechirib qo'yishdami? U zot alayhissalom yana shunday deydi: o'ch olish va afv etish xulq atvori had hudud va hikmat bilan bo'lib, chegarasiz bo'lmasligi lozim. Qur'oni Karim ham shuni talab qiladi, ya'ni biron bir qonun qoidasiz jazolash yoki kechirib qo'yish kerak emas. U ishlar uchun ham qandaydir had hududlar bor. Bularning ichida turib, foyda nimada ekanligini ko'rish lozim. Demak, islomiy jazo va kechirimdan ko'zlangan maqsad islohdir. Shu kunlarda biz dunyoviy qonunlarga qarasak, har bir jinoyat uchun jazo beriladi. So'ngra qamoqxonalarda isloh uchun ushlab turiladi. Biroq endi rivojlangan mamlakatlarda ham analitiklar shunday deb yoza boshladilar: jinoyatchilar o'z jazosini tortib qamoqxonalardan chiqqanda jinoyatlarda yanada rivojlangan bo'ladilar. Sababi shuki, jazolovchilar ham, jinoyatchilar ham qonunga rioya qilayotgan bo'ladilar. Alloh taolaning qo'rquvi ularda bo'lmaydi. Nima bo'lsa ham mo'minlarga umumiy ko'rsatma shuki, ular aybdorlarning ayblarini kechirib qo'yishlari kerak va qaror chiqarganda jinoyatning mohiyati, jinoyatchining ahvoli va uning oldingi xulq atvoriga yarasha qaror chiqarishi lozim. Ko'zlarni yumib har bir kishini kechirib qo'yish yoki g'azablanib har bir kishini jazolashni Alloh taolo xohlamaydi. Doimo kechirib qo'yaverish natijasida ham jamiyatda beboshlik paydo bo'ladi. Doimo jazolab turish natijasida xafagarchilik hamda gina kuduratlar ko'payadi va jamiyatda nafrat devorlari ko'tarilib, notinchlik paydo bo'ladi. Agar biz atrof muhitimizga qarab chiqsak, kimlarga nisbatan jinoiy ish sodir etilgan bo'lsa, ular bu narsani qattiq izohar etib talab qiladilarki, jinoyatchi har holda jazolanishi shart va boshqalarga saboq bo'lsin va ular hech qanday xatolikka jur'at etolmasin. Jinoyatchi xatosi kechirilishini talab qiladi. Shu kunlarda ko'pgina inson huquqlari tashkilotlari ham ishlamoqdalar. Ular bir yoqda yaxshi ishlarni olib bormoqdalar. Ikkinchi tomondan har bir jinoyatchi jazosining yengillashtirilishida haddan oshib ketib, har bir jinoyatchini kechirib qo'yishga harakat qilishadi. Shuningdek, din hamda Alloh taolaning ahkomlari to'g'risida bilimi ozma, ko'pma, bilimi bor jinoyatchilar ham shunday deydilar: Alloh taolo kechirib qo'yishga buyurgan, shuning uchun kechirib qo'yish lozim. Zero Alloh taolo ham odamlarga kechiradi. Shuning uchun sizlar ham bandalarning haqlarini ado etib kechirib qo'yinglar. Shaxsiy tarzda ham
har bir kishi o'zining jinoyatchisini kechirib qo'ysin va jamoat sifatida ham jamoatga foyda yetadimi yoki zarar yetadimi, bunga qaramay har bir kishi kechirilishi kerak, toki bandalarning haq-huquqlari ado etilsin. Shunday jo'shqinlanib gapiradigan kishilar yo doimiy jinoyatchi bo'ladilar, yo adolatni chetlatib o'z foydasiga qaror chiqartirmoqchi bo'ladilar. Birinchidan, ular jinoyatni sodir etishadi, so'ngra Alloh taolaning buyruqlarini noto'g'ri qo'llab xudbinlik qilishadi. Agar biron bir kishi shunaqa kishilarga nisbatan biron bir xatolikka yo'l qo'ysa, unda uni hech kechirmaydilar. Aksincha, tirishib jinoyatchini jazolashtirishga harakat qilishadi. Go'yo bu yerda ularning qonun qoidalari o'zgarib ketgandek. Shunaqa paytda ular o'ziga yoqqan narsani birodaringiz uchun yoqtiring degan ahkomni unutib yuborishadi. Shuningdek, kechirishni xohlamaydigan hamda menga nisbatan jinoyat sodir etgan albatta jazolansin deb aytgan kishilar ham agar masala ularga tegishli bo'lsa, unda qayta kechirim so'rab kechirish yaxshiroqdir deb aytishadi. Islom shunday xudbin kishilarning gaplarini rad etadi va juda ham adolatga asoslangan qaror chiqarib, agar kechirib qo'yish natijasida isloh bo'lsa, unda kechirib qo'yinglar deydi. Agar ochiq oydin shu narsa ko'rinsaki, jazolashdan boshqa iloji yo'q, unda albatta jazolash shart. Demak, bu islomning usuliy ta'limidir. Endi biz ko'ramizki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qay darajagacha kechirib qo'yar edilar va u zot sallallohu alayhi vasallam shu haqda sahobalarga qanaqa nasihatlar qilganlar. Hazrat Imom Hasan radhiyallohu ta'ala anhuning bir misolini men keltirganman. U zot radhiyallohu anhu o'z xizmatchisining bir xatosini kechirib qo'ydilar. Biroq u bir kichik xato edi. Kechirib qo'yishning intihosini bizga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayotlarida ko'rinadi. Kechirib qo'yishning intihosi bizga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayotlarida ko'rinadi. Jazolanishi haqida qaror chiqarilgan kishilarni ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kechirib qo'ydilar. Biroq boshqaga nisbatan jinoyatni sodir etgan kishini kechirgan emaslar. Aksincha o'z bolalarining qotillarini kechirib qo'ygan edilar. Zero ular o'zlarini isloh qilib olgan edilar. Rivoyatlarga ko'ra, Habbar bin Asvad nomli bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qizlari Hazrat Zaynab radhiyallohu anhuga Makkadan Madina tomon hijrat qilayotgan paytda nayza bilan qotilona hujum qildi. Ular unda homilador edilar. Hujum sababidan ularning homilasi ham tushib ketdi. U zot radhiyallohu anhu yarador bo'lib, ana shu jarohat natijasida vafot etdilar. Bu jinoyat sababli Habbarni qatl etishga qaror qabul qilindi. Makka shahri fath etilganda u kishi qochib qayergadir ketib qoldi. So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga qayta tashrif buyurganlarida Habbar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xizmatlariga hozir bo'lib, rahim qilishlarini so'ranib, men sizdan qo'rqib qochib ketgandim. Biroq sizning af etishingiz hamda rahmingiz meni qaytib olib keldi. Ey Allohning payg'ambari, biz johil edik. Biz mushrik edik. Alloh taolo siz orqali bizni hidoyat qilib halokatdan saqladi. Men o'z jinoyatlarimni bo'ynimga olaman. Men johilligimdan voz kechdim, meni kechirib qo'yinglar dedi. Chunonchi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'z qizlarining
qotilini kechirib qo'yib, shunday dedilar: "Ey Habbor, ketaver. Men seni kechirib qo'ydim." Yana shunday dedilar: "Alloh taolo senga islomni qabul qilishga kuch-quvvat ato etgani bu uning mehribonligidir." Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning isloh qilib olganini ko'rganda o'z qizlarining qotilini ham kechirib qo'ydilar. Hazrat Oysha radhiyallohu anha quyidagicha rivoyat qiladilar: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlariga nisbatan qilingan yomonlik uchun hech qachon o'ch olmaganlar. Shu sababdan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ovqatga zahar qo'shib taomlantirgan yahudiy ayolni ham kechirib qo'ygan edilar. Holbuki ba'zi sahobalarga zaharning ta'siri ham yetgan edi. Yana Hind nomli ayol Uhud jangida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning amakisi Hazrat Hamza qatl etilganda uning tana a'zolari, quloq, burun va hoqozolarini kesib oldi va uning jigarini sug'urib olib, uni chaynadi. Makka fath bo'lganda u ayollar bilan qo'shilib bayt qildi. Uning ba'zi savollari sababli payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni tanib olib, "Sen Abu Sufyonning zavjasi Hindmisan?" deb so'radilar. U javoban: "Ha, ey Rasululloh, men endi chin yurakdan islomni qabul qilib olganman. Oldin nima bo'lgan bo'lsa, uni kechirib qo'yinglar" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hindni kechirib qo'ydilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kechirishi unga shunday ta'sir qildiki, uning hayoti butunlay o'zgarib ketdi. U juda ham samimiy bo'lib qoldi. O'sha kuni u payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uchun ziyofatni uyushtirib, ikkita takani pishirib, ovqatlanish uchun yubordi. Bu bilan birga bu kunlarda jonivorlar tanqisligi uchun arzimagan sovg'ani taqdim etdim deb ham aytdi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Ey Alloh, Hindning podasiga ko'pgina baraka ber" deb duo qildilar. Chunonchi rivoyat qilinadiki, bu duo natijasida shunday baraka qo'shildiki, podalariga qarab turish unga qiyin bo'lib qoldi. Munofiqlar boshlig'i Abdullah ibn Ubay ibn Salul haqida har bir kishi biladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning barcha qilmishlariga qaramay uni kechirib qo'ydilar hamda Hazrat Umar radhiyallohu anhu janozasini o'qitmanglar deb qayta iltimos qilishiga qaramay uning janozasini ham o'qitdilar. Ka'b ibn Zahir bir mashhur shoir bo'lgan. Uning ayrim gaplari sababli uni jazolash qarori qabul qilingan edi. Makka fath bo'lgandan keyin uning birodari unga siz kelib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan kechirim so'rab oling deb yozdi. U Madinaga kelib o'zining bir tanishnikida tunadi va bomdod namozini Masjid-i Nabaviyda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning imomligida ado etdi. Namozdan keyin u payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzuriga Ka'b ibn Zahir tavba qilib keldi va kechirim so'raydi deb iltimos qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni qiyofasidan tanimasdilar. Shuning uchun u agar ruxsat bo'lsa, u huzuringizga olib kelinsinmi deb aytdi. U zot sallallohu alayhi vasallam ha, mening huzurimga kiraversin dedilar. Shunda u kishi: "Ya Rasululloh, men o'zim Ka'b ibn Zahirman" dedi. Shunda bir ansoriy uni qatl etish uchun turdi, chunki uni qatl etish jazosi qabul qilingan edi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u kechirim so'rash uchun kelgan, uni qo'yavering deb marhamat qildilar. Shundan keyin u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning huzurida bir qasidani taqdim etdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni yoqtirib xursand bo'lib, o'z
chashvonini unga urtib qo'ydilar. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kechirim me'yori ana shunday edi. U zot sallallohu alayhi vasallam faqat kechirmay, aksincha sovg'alar berib, duo qilib, kuzatib qo'yardilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kechirib qo'yishlariga misollar juda ko'p. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kechirimlari insonni hayratga soladigan darajaga yetgan. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: Alloh taolaning yaqinlariga katta so'kishlar aytilgan, juda ham yomon qiynaltirilgan, biroq ularga ariz anil jahilin deb murojaat qilindi. Komil inson bo'lgan bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ham nihoyatda yomon aziyatlar yetkazilib, u zotga nisbatan so'kinishlar, haqoratlash va yomon qiliqlar qilingan. Biroq axloqlar bilan to'la zot ularning qarshisida nima qildilar? Ular uchun duo qildilar. Chunki Alloh taolo johillardan chetlangan. Biz sening izzating va joningni eson omon saqlaymiz va bu pastkash odamlar senga hujum qila olmaydilar deb va'da qilgan edi. Natijada xuddi shunday ro'yobga chiqdi. Huzur sallallohu alayhi vasallamning muxoliflari u zot sallallohu alayhi vasallamning or nomusiga hech dog' tushira olmadilar. Aksincha o'zlari rasvo hamda sharmanda bo'lib, u zot sallallohu alayhi vasallamning oyoqlariga yiqildilar yoki u zot sallallohu alayhi vasallamning oldilarida halok bo'ldilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'z sahobalariga afv etish hamda kechirib qo'yishning qanaqa me'yorlarini hosil qilishga nasihat qilganlar. U haqda rivoyatlarda ko'p voqealar uchraydi. Men bitta ikkitasini taqdim etaman. Bir marta bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xizmatida hozir bo'lib, "Ya Rasululloh, mening bir qulim bor, u noto'g'ri ishlar qiladi. Men unga jismoniy jazo bera olamanmi?" deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga: "Siz har kuni uni 70 marotaba kechiring" deb marhamat qildilar. Ya'ni nihoyatda ko'p kechiring. Demak, bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ishchilar hamda qo'l ostida ishlaydigan kishilar bilan go'zal muomalani tayinlagan me'yordir. Shu yerda bu narsaga ham oydinlik kiritay. Shu kunlarda qullik yo'q va bir mo'min ishchidan ham u o'ziga topshirilgan ishlarni yaxshilab ado etishi qutiladi. Kechirib qo'yish buyrug'i bor deb har bir narsani buzib turaverish ham noto'g'ridir. Shuningdek, boshqa joylarda ham kimga qanaqa ish topshirilgan bo'lsa, uning haqqini ado etsin deb ham buyurilgan. Demak, ikkala tomonga ham bu buyruq tegishlidir. Bir tomondan xo'jayinga u mayda-chuyda narsalarga xafa bo'lmasin va kechirib qo'ysin deb buyurilgan bo'lsa, ikkinchi tomondan xizmatchilarga ham ular o'zlariga topshirilgan ish haqqini to'liq ado etsinlar deb buyurilgan. Afv etish hamda kechirib qo'yish haqida Hazrat Masih Maud alayhissalom bizga nasihat qila turib shunday deydilar: Jamoatni tuzishdan maqsad shuki, til, quloq, ko'z va har bir a'zoga taqvo singib ketsin. Taqvoning nuri uning tashqarisida va ichkarisida bo'lishi kerak. Ular a'lo axloqqa namuna bo'lib, o'rinsiz g'azablanmasliklari lozim. Men jamoatning ko'pchilik odamlarida haligacha g'azab kamchiligini kuzataman. Ularning mayda-chuyda gaplarida gina kudurat paydo bo'lib, ular o'zaro janjallashadi. Shunday kishilarning jamoat bilan hech ham aloqasi yo'q.
agar biroz so'ksayu ikkinchisi indamay qolishida qanaqa mushkullik borligini men hech tushunmayman. Har bir jamoatning islohi eng birinchi axloqlardan boshlanadi. Kishi dastlab sabr bilan tarbiyada rivojlanishi kerak. Va eng yaxshi yo'l shuki, agar birov yomon so'kinishlar qilsa, u uchun duo qilsin. Ya'ni eng birinchi sabr bilan o'zingizni tarbiya qiling. So'ngra boshqalarni ham tarbiya qiling va buning uchun yo'l yo'riq shuki, Alloh taolo uni isloh qilsin deb duo qilinglar. Yurakdagi gina qudratlarni hech ko'paytirmanglar. U zot alayhissalom shunday deydilar: Alloh taolo halimlik, sabr va kechirimga o'xshagan chiroyli fazilatlar o'rnini vahshiylik bosib olishini hech yoqtirmaydi. Agar sizlar go'zal fazilatlar bo'yicha rivojlansangizlar, Alloh taolaga juda ham tez yetasizlar. U zot alayhissalom shunday deydilar: bu haqiqatdirki, barcha insonlar bir xil xulq atvorga ega bo'lmaydilar. Xulq atvorlar har xil bo'ladi. Shuning uchun Qur'oni Karimda kullun ya'malu ala shakilati, ya'ni har bir kishi o'z ravashiga ko'ra amal qiladi deb marhamat qilingan. Biroq u zot alayhissalom deydilar: ba'zi odamlar ayrim axloqlar bo'yicha kuchliroq bo'lsalar, ayrimlari bo'yicha kuchsizdirlar. Ya'ni bir axloqi yaxshi bo'lsa, ikkinchisi yomon. Biroq buni isloh qilish mumkin emas degan mazmun chiqmaydi. Alloh taolo har bir kishini har xil xulq atvorlar bilan yaratgan. Ya'ni Alloh taolo har bir bandaga har xil xulq atvorlar ato etgan. Ba'zilari xulq atvorlarida yaxshidirlar, biroq ba'zi xulqlarda kuchsizdirlar. Ammo bundan isloh bo'lishi mumkin emas degan ma'no chiqmaydi. Shubhasiz insonning xulq atvorlari har xil. Ayrim kishilarda kamchiliklar bo'lsa, biroq ularda yaxshiliklar ham bor. Faqat ularda kamchiliklargina emas, balki yaxshiliklar ham mavjud. Biroq Hazrat Masih Maud alayhissalom bizdan xohlaydilarki, biz Alloh taolaning ahkomlariga amal qilib, o'zimizni isloh qilaylik. Bir haqiqiy mo'minning me'yori bo'lgan a'lo axloqlarni o'zlashtiraylik. Kamchiliklarimizga doimo barham beraylik va biz o'z atrof muhitimiz tinch bo'lishiga harakat qilaylik. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zingizga yoqqan narsani birodaringiz uchun ham yoqtiring degan usulni bayon etganlar. Alloh taolo bizga bu me'yorlarni hosil qilish uchun kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر